24 talik завтрак набор larimizni ko'rishlar mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli yangi gullar. Xo'p, bularni ichida bo'ladigan narsasi. Xo'p, 6 dona piyolasi bo'ladi, ko'rishlar mumkin. Ikkala gulimiz ham piyolalari 6 donadan bo'ladi. Ko'rishlar mumkin, juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Kosalari ham 6 donadan bo'ladi. Xo'p, ko'rishlar mumkin. Baquvvat, qalin. Bunisiniki ham 6 donadan bo'ladi. Xo'p, sakkizlik tarelka bo'ladi, 6 dona, ko'rishlar mumkin. Bunisida ham 6 dona sakkizli tarelka. Овальный salari bunaqa shaklda chiqadi, dumaloq shaklda. 2 donadan bo'ladi. Osh tarelkalarini ko'rishlari mumkin. Набор ni ichida 2 donadan bo'ladi. Салатница si ko'rishlar mumkin. Салатница si набор ni ichida 2 dona bo'ladi. Bunda ham, bu набор imizda ham салатница si 2 dona chiqadi. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Narxini 600 ming so'm qilib beramiz. Ko'proq olganlarga ozgina kam bor, xudo xohlasa kelib, bemalol ushlab, sifatiga ishonch hosil qilib xarid qilishlari mumkin. Rahmat, sog' salomat bo'linglar.